Assalomu alaykum do'stlar. Salmon Xon millionlab hind qizlarining yuragini zabt etgan Hindistonning eng qaddi-qomati kelishgan aktyorlardan biridir. Shu bilan birga u Hindistonning eng qiziqqon aktyori. Hind jurnalistlari Salmon Xonni ishkalchi deb nomlashi ham bejiz emas. Shunga qaramay tomoshabinlar uni yoqtirishadi. U ham muxlislarni yangi-yangi rollari bilan zeriktirmaslikka harakat qiladi. Salmon Xon 1965 yil 27 dekabr Hindistonning Indur shahrida dunyoga kelgan. Uning otasi Salim Xon, politsiyachi, asli Afg'onistonlik musulmonlardan bo'lgan. Onasi esa musulmon emas, hindlar diniga mansub. Lekin Salmon Xon otasi musulmon bo'lganligi uchun o'zini musulmon hisoblaydi. Salmon Xonning otasi ikkita xotinga uylangan. Ikkinchi xotini katolik diniga mansub bo'lgan. Salmon Xon otasining birinchi xotinidan tug'ilgan. Ular oilada 3 o'g'il 1 qiz bo'lishgan. Salmon Xonning ikkita o'g'il ukalari ham kino sohasida ijod qilishadi. Ukasi Arbas 1967 yil tug'ilgan aktyor. Kichkina ukasi Suhayl ham aktyor, 1970 yilda tug'ilgan. Salmon Xon onasidan juda erta ayrilgan. Uning onasi Salmon Xon bolaligida vafot etgan. U 1-martda 23 yoshida 1988 yil Rafiqa deb nomlangan filmda kichikroq rollardan birini ijro etdi. Yosh aktyorni Hindistonlik tomoshabinlar avvaliga qandaydir kelginda aktyor sifatida qabul qilishdi. Chunki Salmon Xon yoshligida yuz tuzilishi hindlarga uncha o'xshamas edi. Ko'proq turkiy arab millatiga o'xshab ketardi. Lekin shunga qaramay, Salmon Xon keyinchalik hindlarning kinodagi milliy qahramoniga aylandi. Chunki oradan 1 yil o'tib, 1989 yil Men sevdim deb nomlangan film unga katta shuhrat olib keldi. Shu filmdan so'ng yilning eng yaxshi aktyori va yil kashfiyoti mukofotlariga sazovor bo'ldi. Tomoshabinlar Salmon Xonni quvnoqligi va kelishgan qaddi-qomati tufayli yoqtirib qolishgan. 1990 yillarga kelib, uning ijodida yana ham omadli yillar boshlandi. O'sha yillari Salmon Xon ishtirokidagi Men sen uchun kimman filmi Hindiston tarixida eng kassabob filmlar qatoridan joy olgan. Salmon Xonning boshqa aktyorlardan farqi shundaki, u har qanday rollarni dramatik yoki komediya janrida bo'lsin, qoyilmaqom qilib ijro eta oladi. Uning bu talantini hatto kinotanqidchilar ham tan olishgan. Salmon Xonning shaxsiy hayotiga kelsak, uning hayotini ishkalsiz tasavvur qilish qiyin. U ishkalchilarning ikkinchisi hisoblanadi. Hindistonda birinchi ishkalchi aktyor bu Sanjay Dat hisoblanadi. Ikkinchisi Salmon Xon. Ular hatto mafiozlar bilan aloqa qilganlikda ham ayblanib, bir necha bor politsiya mahkamasiga ham chaqirtirilgan. Salmon Xonning birinchi muhabbati Hindiston go'zali 1980 yil tanlovining g'olibi Sangita Bandjilanidir. Salmon Xon bilan Sangita sevgisi uzoq davom etgan. Lekin shunga qaramay, ular turmush qurishmagan. Uning ikkinchi sevgan qizi Amerikadan Hindistonga o'qishga kelgan 19 yoshli qiz Somi Ali bo'ldi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, Salmon Xon 1994 yil dunyo go'zali bo'lgan Aishwarya Rayni sevib qoladi. Bundan xabar topgan Somi Ali Salmon Xon bilan urushib qolgan. Salmon Xon Aishwarya Rayni Mangu senikiman filmi jarayonida tanishib, sevib qolgan edi. Lekin Salmon Xonning Aishwarya Ray bilan ham sevgisi uzoqqa cho'zilmadi. Chunki Salmon Xon Aishwarya Rayni ko'chadagi stalbalardan ham rashq qilardi. Hatto bir kun ichib kelib, Aishwarya Ray uyi eshigini o'q otib buzib kirgan. Aishwarya politsiya chaqirishga majbur bo'lgan. Salmon Xon Aishwaryani Shohrukh Xondan juda qizg'onardi. Amitabh Bachchanning o'g'li Abhishek Bachchan bilan ham film jarayonida mushlashib ketgan. Chunki Aishwarya Abhishek bilan rol o'ynayotgan bo'lgan. Aishwarya bir necha kinolarda rol o'ynay olmay qolib ketadi. Shohrukh Xon Aishwarya o'rniga Rani Mukherji bilan rol o'ynay boshlaydi. Salmon Xonning asossiz gumonlari va rashqlari axiri Aishwaryani to'ydirib tashlaydi va Aishwarya u bilan ajrashishga qaror qiladi. Salmon Xon Aishwarya bilan ajrashgach, britaniyalik model Katrina Kayfni sevib qoladi. Katrina Kayf
Sergeyev Hindistonga kelib bir necha kinolarda suratga tushadi. Lekin Salmon Xon bilan ularning bu sevgisi ham uzoqqa cho'zilmay xazon bo'lgan. Salmon Xon 2016-yil Ruminiyalik aktrisa Yulia Vantur bilan munosabatlarini oshkor qildi. Ular tanishganidan so'ng Salmon Xon Yuliyaga uzuk sovg'a qilgan. Salmon Xon Hindistonning uylanmay yurgan bo'ydoq aktyori hisoblanadi. Agar u Yuliya bilan jiddiy ahdlashadigan bo'lsa, Hindistonlik qizlar muhabbat bobida toblangan uzoq yillik bo'ydoq Salmon Xondan ayrilib qolishlari aniq.